diqqat rossiyada ishlayotgan barcha o'zbekistonlik migrantlar uchun tezkor noxush xabar o'zbekistonlik migrantlarga yana ham vaziyat og'irlashadi sababi -e kuni kecha rossiya dumasi deputati matveyev samarada o'zbekistonlik migrantlar tomonidan kaltaklandi bu matveyev deganlari millatchi deputat deb o'zini bildiradi va migrantlarga har doim qarshi chiqadi bunday harakatlar oqibatida endi mahalliy aholini o'zbekistonlik migrantlarga munosabati yana ham yomonlashadiia millatchilarni padderkasi esa kuchayadi bu matveevni urgan o'zbekistonlik migrant qo'lga olindi oxirgi kunlarda rossiyadagi migrantlar bilan bog'liq juda ko'p g'alati ishlar bo'lmoqda bu migrant deputatning boshiga tayoq bilan urganlikda ayblanib qo'lga olingan ko'chalarda migrantlarga qarshi ko'plab provokatsion ishlar olib borilmoqda ogoh bo'ling musofirda yurgan barcha akauka opa singillarimizni alloh o'z panohida asrasin videoga layk like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang rossiyadagi eng so'nggi yangiliklarni birinchilardan bo'lib bizning kanalimiz orqali kuzatib borishingiz mumkin e'tiboringiz uchun kattakon rahmat